Bana 2-3 kun aldım bundan hazır 1.600 so'm qarz oldu. Xolajonimiz ham o'zi yolg'iz choli bilan yashaydi. Bularda ham vaqti yo'q. Farzandi bor o'tib ketgan. Bismillah, alhamdulillah, assolatu vassalamu ala rasulillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xo'p, yaxshilik karvoni loyihamiz davom etyapti. Bugun mana Tepaqo'rg'on uchastkasidamiz. Alloh fazli bilan korobkalarimiz to'lgan, alhamdulillah. Bu yerda ro'zg'orga kerak bo'lgan hamma narsalar bor. Sherigi mana G'iyozbek doimgidek biz bilan yelka-melka turgan birodarimiz. Xo'p, bu yerda bir lotok tuxum, non bor, go'sht bor, qurvollik, anaqa nima deydi? Aqiqalar qilib olib kelishyapti aka-ukalarimiz. Buning ichida sovun, ayna, shampun, shunga o'xshash narsalar, makaron, guruch, qand, tualetning bumaga, yog'lar, kartoshka, piyoz, sabzilar, qisqasi hammasi o'z o'rnida. Inshaalloh bizlarni kuzatishda davom eting. Biz xonadonlarga kelib sizlarga otchetlarni qilib boramiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum. Xolajon, yaxshimisiz? Xo'p, aka-ukalar, mana biz birinchi semyamizga keldik. Bu yerda Tepaqo'rg'on So'zashita ishchilar opalarimizdan yordam so'rab, bu yerda biz shu yolg'iz yashaydigan, kam ta'minlangan oila, shunday opaxon, onaxonlarimizni ziyoratiga olib boringlar. Biz bilmagan joylarga deb, opalardan Alloh rozi bo'lsin, birgalikda kelib, mana xolajonimizni inshaalloh duosini olib qolaylik deb shu niyat bilan yetib keldik. Nima bo'lyapti? Shart-sharoitlaringiz yaxshimi? Sharoitim endi bitta o'zimman. Mana shu yerda. Bana 2-3 kun aldım bundan hazır 1.600 so'm qarz oldu. 1600 so'm qarz olib qoldi. Qarz olib qoldim, ko'mirda 200 ga chidamadim. Qolishi endi bitta o'zimman da bitta yashaydim. Aka-ukalarim bo'lgan bilan o'ziga. Hammasi 10 tadan 15 tadan bolasi. O'z farzandlaringiz yo'qmi? Farzandim yo'q, kuyovim Rossiyaga uy solish bergan ekan. Ukam ham Rossiyada, olamda o'tib. Mashaalloh. Bolajon, bo'lmasa mana ko'mirga berib qo'ying. Qarz bo'lib qolmang. Oling. Alloh rozi bo'lsin. Amin. Duo qilasiz, sog'lig'ingizga haqiga. Amin. Salomat bo'ling, xolajon, salomat bo'ling. Inshaalloh kelib turamiz, ha. Xo'p. Assalomu alaykum. Necha yaxshisiz? Yaxshi. Bensovlar yaxshimi? Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aka-ukalar, bizdagi Tepaqo'rg'on uchastkasida o'zi yolg'iz yashab turgan ejamizni xabar olib keldik. Ejam, qanday yana? Bensovlar yaxshimi? Mana bu yerda barcha produktlar bor. Kelib ko'rsangizda bo'ladi. Bu ejamizda yolg'iz o'zi yashaydi. Bir qizi bor, anada turmushga chiqardi. U qizini da kuyovi o'tib qolgan, qarovchisi yo'q. Sizlarga mehrimli odamlardan Alloh o'zi rozi bo'lsin. Eja, bir duo qilib berasizmi? Tez-tezda kelib xabar olib turamiz, xudo buyursa. Eja. Amin. Allohim to'yib qo'sha qarg'alar, qo'shqonlar meni. Amin. Aytganingiz kelsin. Xo'p, sog' bo'linglar, tinch bo'lingiz, ha. Xo'p. Assalomu alaykum. Xolajon, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Qanday? Nimaga qiynaysiz? Xabar olib keldik. Birodarlar, biz yana Tepaqo'rg'on uchastkasida yana yolg'iz yashaydigan onamizni xabar olib keldik. Onaxon, chiroq duo qilib berasiz. Aravondan sizga ehsonlar yig'ib olib keldik. Umidlar uzoq bo'lsin, sizlar ulug' bo'lsin, tanjoninglar sog' bo'lsin. Bizga bergan ehsoninglar Alloh dargohida qabul etsin. Bizni yo'qlasanglar Alloh yo'qlasin. Umidlarga, rizqinglarga Alloh barakasini bersin. Hamisha odamlarning hojatlarini chiqarib yuringlar. Tanjoninglar sog' bo'lsin. Bolalarga hamisha bosh bo'lib yuringlar. Amin. Aytganingiz kelsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aka-ukalar, mana Tepaqo'rg'ondamiz. Aytganimizdek 4-semyamizga keldik. Ahvoli og'ir, qiynalgan shunday semyamizga keldik. Inshaalloh haqlariga duo qilasizlar.
Assalomu alaykum. Olajon, yaxshimisiz? Sizlarni istab keldik-da. Aravon Haydiya fondidan keldik. Xo'p. Xolajonimiz ham o'zi yolg'iz choli bilan yashaydi. Bularda ham bir boquvchisi yo'q. Farzandi bor, o'tib ketgan. Doim hammalardan tanjoninglar sog' bo'lsin, umrlar uzoq, rizqinglar ulug' bo'lsin. Amin. Qilgan ehsoninglarni Alloh dargohida qabul qilsin. Bizga o'xshaganlarni yo'qlabsizlarmi, sizlar Allohning nazaridan hech chetda qolmanglar. Amin. Doim yurtimiz, elimiz tinch bo'lsin. Amin. Sog' bo'linglar. Hamisha xursandchilik, yaxshilik kunlar bo'laversin. Bolalarim omadinglarni bersin. Amin. Tinch bo'linglar, sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum. Xolajonim, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Aravon Haydiya fondidan sizga pravdalar olib keldik-da. Xo'p, aka-ukalar, biz yana Tepaqo'rg'on uchastkasidamiz. Metovar opam 5-semyamiz. Alloh fazli bilan opa bir ehson qilgan aka-ukalarimiz haqlariga duo qilib berasizmi? Yaxshilik kunlarga hamisha xursandchilik bo'lsin. Alloh ishinglarni yor qilsin, ko'chinglarni yor qilsin. Omadinglarni bersin, nima niyatlar bo'lsa murodinglarga yetsin. Qo'shganinglardan qo'shaqarib, tanjoninglar sog' bo'lsin. Sizlarni yo'qlasanglar sizlarni Alloh yo'qlasin. Amin. Shu xolamiz ham o'zi yolg'iz yashaydigan opalarimizdan. Albatta qorong'ulik ortidan yorug'lik bor, inshaalloh. Alloh taoloda yordami bor, inshaalloh. Xolajon, mayli. Amin. Amin. Nima deyiladi? Murod maqsadlarga Amin. yetsin Allohim. Amin. Tanjoninglar sog' bo'lsin. Amin. Bizga o'xshaganlarni yo'qlatgan sizlarni Alloh yo'qladi. Nima bundan murod maqsadlar. Zamonamiz tinch bo'lsin. Yana shu yillar safimizda xato bo'lmay hammamizga yetishlik Alloh nasib qilsin. Amin. Amin. Salomat bo'ling. Aya. Tinch bo'ling. Aka-ukalar, bu onamiz ham o'zi yolg'iz yashaydigan. Oilada o'g'il farzandi yo'q, qizlarni turmushga bergan. O'zi yolg'iz yashaydi Tepaqo'rg'on uchastkasida. Xolajon, bu ehson bergan aka-ukalarimiz haqlariga duo qilasiz. Biz Aravon Haydiya fondidan shu sizlar Tepaqo'rg'on so'zlashishda bilan birgalikda yolg'iz yashayotgan enalar, yolg'iz yashayotgan otalarni ziyorat qilib, duosini olib yuribmiz. Shunga ehson bergan aka-ukalarimiz haqlariga duo qilasiz, iltimos. Avvalambor yurtimiz, elimiz tinch bo'lsin. Shu ishni tashkil qilgan yurtboshimiz omon bo'lsin. Shunga bosh bo'lgan rahbarlar, sizlarni tanajoninglar sog' bo'lsin. Sizlar bizni yo'qlab, sizlar bizga birda beryapsizlar, Alloh sizlarga mingda bersin. Ishinglarni bundan ham ilgari qilsin, mushkullaringlarni oson qilsin. Ota-onanglar hamisha rohatinglarni ko'rib, elda xizmatida yurib charchamanglar, orqanglardan biz duo qilib o'tiraveraylik. Hamisha tanajoninglar sog' bo'lsin, qilgan ehsoninglar katta ehsonlar qatorida bo'lib, o'rnini bundan ham ziyoda qilib to'ldirib qo'ysin. Rahmat bolalarimiz yo'qlab ketdilar. Bismillah, alhamdulillah, salatu vassalamu ala rasulillah. Xolajon, biz o'zingiz yashayotgan uyga bordik. Borsak yo'q ekansiz. Sizga produktlar, bunaqa kartoshka, piyoz, shu tuxum, hamma yo'q, korobkalar to'ldirib kelgandik. Borsak topolmadik. Bilsak, endi bunaqa kelib qolibsiz, olib kelishyapti sizni qaragani. Qizimlar olib kelishuvdi. Bu yerda yashayotgan shart-sharoitingizni ko'rdik. Aka-ukalar, xolajonimizni oyoqlari yurmay qolgan. O'g'li yo'q, boquvchisi yo'q. Iloji yo'q, mana hozir kuyovnikiga kelib mehmonchilikda o'tiribdi sovuq kunida. Shunga endi xolajon ehson bergan aka-ukalarimiz haqlariga ham bir duo qilib berasiz, xudo xolasa. Rahmat. Duo qilib bering, ha, xolajon. Hammanglarga tinchlik, omonlik, yaxshi kunlar nasib qilsin. Ehson bergan bolalarga ham tanjonlari sog' bo'lsin. Amin. Topganlarga baraka bersin. Alloh rozi bo'lsin. Ishlarga rivoj bersin. Amin. Tanjonlari sog' bo'lib, niyat maqsadlariga yetsin. Xudoyim avrik bersin, omad bersin, yo'llari ochiq bo'lsin hamisha. Amin. Aytganingiz bo'lsa. Bismillah, alhamdulillah, assolatu vassalamu ala rasulillah. Shu Tepaqo'rg'on uchastkasida mana pravdalarni olib keldik. Bu Muhammad Umar o'g'ilchamizni yo'qlab, bu onasi bilan shu yerda yolg'iz yashashadi.
kanalni bo'yida bularni uyi. Alloh taolo bularga ham Alloh yengillik bersin. Bu o'g'limizga ham yaxshi yashovni Alloh taolo yetkazsin. Bu o'g'limizni inshaalloh biz bormiz. Inshaalloh birov taqdirlab qo'yolmaydi. Bizni inshaalloh himoyamizda bo'ladi bu bolalar. Ular tirikchiliklari hamma inshaalloh ta'minotlarni qilib turamiz. Aka-ukalar, bularga qishga issiq kiyimlar bo'lsa yaxshi edi. Agar shunday bir yordaminglar bo'lsa, bu bog'chaga boradigan opasi ham bor. Biz bularni shunday yordami bolalar bo'lsa, dalolatchiligini aytib qo'yamiz. Kelib o'zinglar kiyim-kechaklar, shunday produktlar berib turishinglar mumkin. Hammanglardan Alloh rozi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.